O'rtoqlar, hozirligi sotuvda tayyor bo'lgan texnikamiz bilan birma-bir tanishtirib o'tib ketamiz. Bu yoqda mana 155 talik Hyundai ekskavatori, 0.6 kubli bo'ladi. Bu yoqda Hengte 160 modeli, Accord 160 modeli, ikkalovi ham 0.6 kubli, полный ichida hamma komplektatsiyasi bilan jihozlangan. Hop, bu yoqda 90 talik Yanvar ekskavatori, yonida Dosanni assortimentlari ko'rsanglar bo'ladi. Hyundai assortimenti 60 taligi. 60 talik Hyundai'miz hozir sotuvda kamroq, tezroq shoshilib qolasizlar. Bu yoqda 65 talik Sany ekskavatori. Buni qaychili varianti bor, qaychisiz varianti bor. Bu yoqda ko'rib turganingizdek, ekskavator погрузчик ikki xil modeli, 776, 388 modeli. Mana bu yoqda Zut bilan Yanvar 60 talik ekskavatorlari ko'rib turganingizdek, полный ichidagi hamma komplektatsiyalar bilan jihozlangan. Frontal yuklagich Laigong LG 942 hamda 946 modellari, 1.5 kubli, 1.8 kubli ковш lari, joystick управления lari. Xullas, kelaverasizlar, sotuvda texnikalarimiz assortimenti juda ko'p. Yoqqanini haydab, tanlab olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bu texnikalarni siz 15 minutda sotuv bo'limimizdan olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Garantiyalari 1 yil 2000 моточас.